Biz bu video filmde mürekkep oğutlar hakkında kısaca malumat vermekçimiz. Şunun için video film mavzusu mürekkep oğutlar deyip saplanadı. Mürekkep oğutlar kelip çıkışıga karar üçte katta grupta bulunadı. Birinci grup bu mürekkep oğutlar yagona kimyoviy reaksiya natijasida ishlab chiqiladi va oziqa elementlar hammasi bitta kimyoviy birikma tarkibida bo'ladi. Ikkinchi guruh murakkab aralashgan o'g'itlar hisoblanadi. Bu o'g'itlar texnologik jarayonda olinadi, ya'ni kimyoviy reaksiya emas. Balkim zavoddan chiqayotgan mahsulotga qo'shimcha birikmalar qo'shish bilan olinadi. Uchinchisi aralashgan o'g'itlar. Aralashgan o'g'itlar bu barcha oddiy o'g'itlarni, ya'ni agarda mumkin bo'lganini aralashtirish mumkin bo'lganini aralashtirib olingan aralashma hisoblanadi. Bunda barcha oddiy o'g'itlar mexanik ravishda bir-biri bilan aralashadi. Va to'rtinchisi suyuq kompleks o'g'itlar bo'lib, bunda suyuq, gaz, qattiq holatdagi tayyor mahsulotlar va har xil parchalovchi, maydalovchi qo'shimchalar bilan o'zaro ta'sir natijasida olinadi. Mana shu uchta murakkab o'g'it guruhidan hozir murakkab o'g'it guruhiga misollar keltiramiz. Birinchi misol ammofos. Bu o'g'it tarkibida 11-12% azot bor, 40-50% fosfor bor. Bu o'g'itning o'ziga yarasha kamchiligi mavjud. Bu kamchilik shundan iboratki, yerda azot kam, fosfor juda ko'p. Ya'ni ikkita element o'rtasidagi nisbat muvozanatsiz. O'g'itni olinishi quyidagicha: fosfor kislotasi ammiak bilan neytrallanadi. Shunda ammofos murakkab o'g'iti olinadi. Ikkinchisi misol di ammofos. Buning tarkibida ikkita molekula ammoniy bo'ladi. Buni olinishi shunday bo'ladiki, orta fosfor kislotasi 2 molekula ammoniy bilan neytrallanadi. Natijada mana shu di ammofos olinadi. Di ammofos tarkibida 18% azot, 50% fosfor saqlanadi. E'tibor bersangiz, bu yerda azot ko'proq, fosfor o'sha miqdorda qoladi. Endi o'g'it olishning maqsadi ham o'zi shu: buni tarkibida azotni ko'paytirish edi. Uchinchi murakkab o'g'it kaliy selitrasi, kaliy nitrat. Tarkibida 13% azot va 45% gacha kaliy bor. Bu yerda ham azot bilan fosfor o'rtasidagi nisbat muvozanatsiz hisoblanadi. Bu o'g'itni olish uchun nitrat kislotasi bilan kaliy xlor o'rtasida reaksiya qilish kerak. Natijada kaliy nitrat va vodorod xlorid birikmasi olinadi. Azotni kaliyga nisbati 1:3,5, ya'ni kaliy ko'p, azot 3,5 barobar kam. Nisbat muvozanatsiz hisoblanadi. Shuning uchun ham bu o'g'itni o'zini yakka holda berish yuqori samara bermaydi. Keyingi murakkab o'g'it fosfoammoniy magneziya yoki magniy ammoniy fosfati. Bu yerda azot 8%, fosfor 40%. Bu o'g'itni ko'pincha kuzda shudgor ostiga berilsa yaxshi samara berishi aytilgan. Keyingi gruppa, keyingi misol murakkab o'g'itlarga bu polifosfatlardan olinadigan murakkab o'g'itlar hisoblanadi. Polifosfat o'g'itlari murakkab o'g'itlari. Oddiy o'g'itlardan olingan
Mürekkep uğutlarına nispeten farkı katta. Farkı şunda ki, polifosfat kompleks uğutları da fosforun miktarı da katta bulur. Bu digene, polifosfat uğutları verilgende usumlik fosforunu yakşı aladı, yakşı usadı, rivojlanadı ve yukarı hasıl beradı. Polifosfatlar kuyudaki için hidrolizge uçuraydı. Ona metafosfor kislatası hidrolizge uçuragende pirofosfat, polifosfat kislatası hasıl beradı. Şimdi pirofosfat hidrolizge uçuragende artofosfor kislatası hasıl beradı. Şimdi tetra polifosfat hidrolizge uçuragende uçta artofosfor kislatası gelip çıkadı. Birinci cedvalda kompleks uğurlarda azot elementlerin nisbatı verilgen. Çünkü biz öz vakti de etken edik, uğutunu kulla yapken de, uğuttan faydalı yapken de, onun terkibindeki azot elementlerin nisbatı cüde katta ahmiyetki egen. Çünkü usumlikler azot elementlerinin türlü nisbatlarda alışadı. Usumliklerin talabı bir hılimaz, her hıl. Çünkü için biz her hıl mürakkep uğutlarda her hıl nisbetler teşkil kılıp bunlarını işlep çıkarırız. Bana birincisi azot fosfor kali ortasındaki nisbet 1-1-1 geteyim. İçideki her bir azot elementinin miktarı 32% yani umumi miktarına nisbet. Bu demek 3 elementli mürekkep uğut samaradarlığı balant hesaplanadı. Bu nitrofoska normal. Keyingi o'g'it 1 1.5 1. Bu o'g'it tarkibidagi har bir elementning miqdori 11.1% ni tashkil qiladi. Fosfor bilan ta'minlanmagan tuproqlar azot va kaliy bilan o'rtacha ta'minlangan o'simliklar uchun tavsiya qilinadi. Uchinchisi 1-1.5 yani azotni fosforga kaliyga nisbati xuddi shunday kattalik bilan belgilangan. O'rtacha miqdor mürakkab o'g'itda 6-6% tashkil qiladi. Bu kaliy bilan ta'minlangan tuproqlar kaliyga talabchan o'simliklar uchun beriladi. Keyingisi 1.5-1.5 yani bu yerda fosfor bilan kaliyning miqdori azotga nisbatan ko'p bo'lganligi uchun bunday o'g'itni almashlab ikkishdan keyingi tuproqqa berish tavsiya qilinadi. Buning ichida o'rtacha miqdor 6 uchun tashkil qiladi. Keyingi nisbat 1-1.05 o'rtacha miqdor 1.7. Bir yerde görünüp durdu ki, bunday o'g'itni kaliy bilan yukarı derecede ta'minlangan tuproqlarga tavsiye qilsa bo'ladi. Keyingisi 1-2.5-0. Bir yerde o'rtacha miqdor 6-2. Fosfor bilan yukarı ta'minlangan tuproqlar uchun. Fosfor bilan yukarı ta'minlangan tuproqlar uchun beriladi. Keyingisi 1.4.0, 6.0 fosfor bilan yukarı derecede ta'minlangan tuproqlarga tavsiya qilinadi. Keyingisi 1.1.0, 13% o'rtacha element miqdori kaliy bilan yaxshi ta'minlangan tuproqlarga tavsiya qilinadi. Bu mana bu tavsiya qilinadi. Mana keyingisi 0-1-1 6.5 miqdor o'rtacha miqdori azot ko'p bo'lgan tuproqlar uchun tavsiya qilingan 0-1-1.5 3.5% o'rtacha element miqdori bu ham azoti ko'p bo'lgan tuproqlar uchun tavsiya qilinadi. Endi biz ikkinchi guruh murakkab o'g'itlarga o'tamiz. Bu mürekkep aralaşken uğutlar. Bunlar kimyo bir reaksiya yolu bilen emas, belki
texnologik usul bilan olinadi. Bu degani amiyak, fosfor, azot va sulfur kislotalari, nitrat ammoniyni suyuq massasi, fosforit yoki apatit, kaliy tuzlarining o'zaro texnologik ta'sirida ta'siri natijasi olinadi. Uchinchi guruh aralashgan o'g'itlar hisoblanadi. Aralashgan o'g'itlar shunday yo'l bilan olinadiki, aralashtirish mumkin bo'lgan oddiy o'g'itlar mexanik ravishda qo'l bilan aralashtiriladi. Endi oxirida men ikki og'iz shuni aytmoqchimanki, butun dunyoda oddiy o'g'itlar bilan bir qatorda ko'plab murakkab o'g'itlar ham ishlab chiqariladi. Lekin murakkab o'g'itlarni albatta aniq maqsad bilan ishlab chiqarish kerak. Qanaqa o'simlik, qanaqa tuproqqa tavsiya qilinishiga qarab murakkab o'g'itlar ishlab chiqariladi. Bizda ham O'zbekiston Respublikasida murakkab o'g'itlar ko'p ishlab chiqariladi. Biz aniq bilamiz, shu murakkab o'g'itlar ayniqsa paxtachilikda oddiy o'g'itlarga nisbatan yuqori samara beradi. Biz o'ylaymizki, murakkab o'g'itlarni kelajakda yana ko'paytirish kerak, sifatini oshirish kerak va samaradorligini ko'paytirib borish kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.